adlutfiy qozoncha qaynona abdulloh ikki oylik bo'ldi shu vaqt davomida munavvarxonim yeng shimarib ishga sho'ng'idi uyning keliniga aylandi desak ham xato bo'lmaydi aslida aminaning oy kuni yaqinlasha boshlagan vaqtdayoq deyarli barcha ishlarni o'z bo'yniga olib ulgurgan edi amina sen bugun biroz dam olishing kerak urinib qolasan deb ishni bajargani qo'ymasdi uning hijolatomuz ona hamma ish sizga qoladimi degan so'zlarga e'tibor ham bermasdi kulib javob berardi xolos o'zingni bugun qaynonadek tasavvur qil qaynonalar ish qilmaydilar sen o'tirib qilinadigan ishlarni bajarsang ham kifoya ko'proq quron o'qi shunisi senga foydaliroq hozir deb o'tkazib qo'yardi Abdullah dunyo yuzini ko'rganidan keyin amina tundagi uyqularini boy berdi onalik va bedor tunlar nimaligini yaxshi bilguvchi xonimning unga kunduzi uxlab olishiga sharoit yaratib berardi uydagi ishlarni birga qilib bo'lgach aminadan nabirasini olardi va menga navbat bering kechalari uxlolmayapsiz hozir dam olvoling deb Abdullahning beshigi yoniga o'tirardi gul yuzli nabirasining beshigini alloh alloh deb tebratardi bu orada amina tungi bedorlik o'rnini to'ldirishga harakat qilardi aytib o'tish kerakki xonimning bu insoniy harakatlari aminani kelin emas qiz o'rnida ko'rishlari doimo tushunishga harakat qilishlari aminani aslo taltaytirmadi uning bu ezguligidan yomonlik yo'lida foydalanishni hayoliga ham keltirmadi o'ylab ko'raylik hamma ham aminadek yo'l tutarmidi hamma ham ko'rgan yaxshiligiga yaxshilik bilan javob qaytararmidi yoki har bir kelin qaynonasidan yaxshi muomala ko'rsa qaynonasi unga o'z onasidek munosabatda bo'lsa buni qadrlab onasiga ko'rsatadigan hurmatni qaynonasiga ham ko'rsata oladimi albatta bu savollarga ha deya javob berishimiz mushkul hamma kelinlar ham shunday bo'la olmaydilar aslida agar minglab qizlar aminadek ish tutishganida minglab oilalar huzur xalovatda yashagan bo'lardi savol tug'iladi amina Munavvar xonimdek emas uning tamoman teskarisi bo'lgani qaynona qo'liga tushganidachi nima bo'lardi unga ham Munavvar xonimga qilgan xonimligini oliy janobligini ko'rsatib bugunga amina bo'la olarmidi bunga javob berish oson emas unda har bir qizni borgan yerini gulzorga aylantirgan munavvar deb tasavvur qilish kerak bo'ladi qizligida kelinligida qaynonaligida har bir holatida gullar kabi dil tortar zilol suvdek tiniq 14 kunlik oydek sokin va mag'rur munavvar yoshligi keksaligidan go'zal keksaligi yoshligidan nuroniy butun hayoti odob pardasi bilan o'ralgan har bir harakati samimiyat bilan to'la munavvar har bir qiz shunday bo'la oladimi harakat qilsa albatta bo'ladi amina ham shunday ayol bo'lishni orzu qiladi buning uchun unda qaynonasidek andoza va o'rnak mavjud ramazon oyining ilk kunlaridanoq munavvar xonim saharlikni aminani turg'izmasdan o'zi tayyorlashga harakat qildi bir soat avval uyg'onib qo'li ish bilan qalbi robbi bilan band holda yegulik tayyorladi shu vaqt son sanoqsiz musulmonlarning yaratganga ibodat qilish niyatida shirin uyqusidan kechib o'rinlardan turganlarini o'ylardi og'iz yopilishiga 50 daqiqa qolganida o'g'li bilan qizining eshigini sekingina taqillatib ularni uyg'otadi kechki bedorlik sabab uxlab qolganidan xijolat bo'lgan amina ona nega meni uyg'otmadingiz taomni hech bo'lmasa birga tayyorlardik deydi ona esa kulimsirab javob beradi nasib bo'lsa keyingi ramazonda birga turamiz qizim birga ovqatlanib bo'lishgach har uchchalasi qur'oni karimni qo'lga olishadi azon aytilishi bilan kitoblar hurmat bilan yopiladi mustafo bomdod namozini o'qish uchun jomeiga chiqib ketadi uyda esa huzuri pokda hurmat bilan qo'l qovushtirib turgan ikki ayol qoladi ular ikkisi insoniyat bog'ida ochilgan xushbo'y atirgul va uning bag'ridan chiqib ochilmoqqa chog'langan bir g'uncha kabidir bu yilgi ramazon oyi amina uchun umri davomida o'tkazgan barcha ramazonlardan barakaliroq keldi shu paytgacha tongdan oqshomgacha och yurishdan iborat bo'lgan ro'zaning mohiyatini onasidan ko'rgan o'rnaklar yordamida angladi bir kuni abdullohni hech ovutolmadi hatto unga baqirishga majbur bo'ldi qizim bola baqirishingizni tushunmaydi axir uning hali tili chiqmagan bizga ayta olmagan bir dardi bordir dedi munavvar xonim amina javob berdi onajon ro'za og'iz insonning asabiylashishi tabiiy tabiiyku o'zingiz qarang hech tinmayapti nima qilay munavvar xonim shunda ham vazminligini boy bermadi amina ro'za asabiylashish uchun emas asablarga hokim bo'lish uchun tutilishi kerak inson ro'zador bo'lgan vaqtida sahardan kechgacha o'zini ibodatda deb bilishi kerak xuddi namoz o'qiyotgandek dedi amina fikr qildi qaynonasi haq edi chunki o'zida ro'zador vaqtida har doimgidan sokinlik va mulohazakorlikni his qildi kechqurun mustafo uyga tarvuz bilan kirib keldi ro'zadorlar uchun tarvuz ayni muddao edi chanqoqni qoldirishning eng yaxshi davosi edi ammo tarvuz so'yilganida hafsalasi pir bo'ldi u xom chiqdi. mustafoning ichi achida. pul bekorga sarflangani edi onasining ham ko'nglini ola olmadi. shularni onasiga aytganida Munavvar xonim o'g'liga taskin berdi o'g'lim sen xafa bo'lmagin alloh sendan rozi bo'lsin meni xursand qilay deb tarvuz olibsan shuning o'zi katta savob men esa shundoq ham xursandman faqat sen xafa bo'lmasang kifoya lekin ichim achidida pul ham bekorga ketdi qayerdan bilasan balki shunda ham bir xayr bordir o'g'lim onajon qanday xayr bo'lishi mumkin bekordan bekorga pul ketishi xayr bo'larkanmi aytchi hozir Mustafa, menga yana bitta tarvuz olib kel desam borib olib kelishga puling yetadimi allohga shukr onajon yetadi ana ko'rdingmi kechgacha mehnat qilib topganini kundalik eguliklarga yetkaza olmaydigan qanchadan qancha odamlar bor agar bu tarvuzni ular olganlarida borib boshqasini ola olmas edilar hech bo'lmasa qo'lidan besh tangasi bo'lmagan faqirga duch kelmasdan bu tarvuz senga duch kelganiga shukr qil bir faqirni bunday tashvishdan qutqaribsan bolam to'g'risi agar onasi aytmasa bu haqda o'ylab ham ko'rmagan bo'lardi onasining oliy janobligiga yana bir bor ishonch hosil qildi diniy va axloqiy tomondan yetuk bo'lgan Munavvar xonimning sharafiga aminaning ham bu sohadagi bilimlari oshib borardi juma va yakshanba kunlari kechqurun munavvar xonim mustafodan jomieda imom bugun nimalar deganini esida qolganlarini gapirib berishini olingan bilimlari bilan bo'lishishini so'rardi Mustafa xotirasida qolganlarini aytib berardi shunday qilib Munavvar xonimning ham aminaning ham diniy va axloqiy bilimlari boyib borardi Munavvar xonim eshitish bilan kifoyalanmasdi aytilganlarni hayotga qanday tatbiq qilish haqida uzoq uzoq fikr yuritardi uning boshqalardan ajralib turuvchi jihati ham shunda ediki ko'rgan eshitganlarni boricha qabul qilmasdan chuqur tahlil qilardi chu'rimda arafa kunlari qabristonni ziyorat qilish odati mavjud u yerda o'tganlar ruhiga duo qilinadi shuning uchun ham shu kuni ertalabdan kechgacha qabristonda kelib ketadi aslida maqsad ibrat olish ammo odam ko'pligidan bunga erishish biroz mushkul bo'lib qoladi buni chuqur anglagan Munavvar xonim arafadan bir kuni oldin mustafodan asr namozidan so'ng uydagi ayollarni qabristonga olib borishini iltimos qildi mustafo rozi bo'ldi so'ng bir narsa esiga tushib qolgandek so'radi arafa ertaga emasmi onajon ertaga borsak-chi? ertaga u yerga hamma boradi o'g'lim odam to'lib ketadi bemalol ziyorat qilib bo'lmaydi shuning uchun ham bugun boraylik deyapman-da. Maylona, amringiz vojib belgilangan vaqtda mustafo kelib tayyor bo'lib turgan Munavvar xonim va aminani olib ketdi abdullohni qarab turishi uchun qo'shni ayolga qoldirishdi qabristonga yetganlarida xonim o'g'lini to'xtatdi asta shivirlab dedi kel bolam shu yerda o'qiy qolaylik ko'p ham ichkariga kirmaylik Mustafa boshini qimirlatdi va devor yoniga cho'kib fotiha o'qishni boshladi hammasining ko'zlari yumuq holda tilovat qilishardi go'yoki ruhlari bu dunyoda emasdek oldilarida tuproq va toshdan iborat bir uyum bor ediki ularning ostida kechagina hayot bo'lgani insonlar yotgani tayin edi bu yerda ne ne mard yigitlar qahramonlar dafn qilingani edilar oralarida fazilatlari o'ta bisyor yaxshilikdan boshqa yo'lga biron qadam tashlamagan komil insonlar ham bor shuningdek bular orasida umrini ayamasdan yomonlik yo'lida sarflagan hech bir kishiga foydasi tegmaganlar ham mavjud dunyo ularni o'z tegirmonida shunchalik yanchgan ediki barchasi chirgan suyaklarga aylanib qolgan shu yerda turib fotiha o'qiyotganlar achinarli manzaraning guvohi bo'lishdi qabrlarni ko'zdan kechirar ekanlar yer ostida turli insonlar jasadi borligini kuzatardilar ona sutiga to'ymagan hatto ona yuzini ko'rmagan go'daklar dunyodan to'yib ketgan va yagona o'tinchi o'lim bo'lganlar kelinlar libosida dunyoga vido aytganlar. bir daqiqa ko'proq yashash uchun bor boyligini sarflashga rozi bo'lganlar bolalarini yetim qilib ketgan otalar va onalar bir so'z bilan aytganda dunyoga hukmini o'tkazgan sultonlar ham egniga yamoq solingan kiyim kiygan faqirlar ham endilikda bir yerda ya'ni yer ostiga qo'yilgan edilar zolim va mazlum olim va jahil, sultan va qul barchasi bu yerda yonma yon yotardi hammasiga bir xil joy ajratilgan qabriston dunyo bozoridan bir kafan bilangina ketgan bu dunyoda o'tkinchi borliqqa ishonib mag'rur yurgan ammo xayoli puchga chiqib to'plagan boyligidan bir zarrasini ham u dunyoga orqalab ketolmaganlarning ham vatani edi ajablanarlisi qabristonda bir hid bor ediki uni bu dunyodagi hech narsada topib bo'lmaydi ushbu hid robbiga qul bo'lib yashagan gulzorga kirayotgandek qabrga kirgan shunda ham allohga qullik yo'lida yana bir qadam tashlay olmaganidangina pushaymon bo'lganlar bilan oxiratni hayoliga ham keltirmasdan oxirat olamiga ravona bo'lgan haqiqat olami kechgan nadomatdan g'amga botganlarning tuproq aro qorishtirilgan isidir bu g'alati hid bu dunyoda mazmunli umr kechirganlarning gullardan da xushbo'yiroq mushku anbardan ham muattarroq hidi bilan yomonlikdan boshqa narsani bilmaganlarning jirkanch hidlarining aralashmasidan hosil bo'lgan qabristonda bu dunyoning o'zida jannatga teng hayotini yashayotgan dunyoning turli lazzatlaridan o'zini tiygan qabrida ham ma'naviy saltanat hukm surgan tolayi baland insonlar mo'minlar yotibdi shuningdek bu yerda qanchadan qancha gunohkorlar yotibdiki ularning qabrda ham chekkan azoblari zo'ridan hayqirig'i falakka chiqadi va tirik inson ularga boqsa xuddiki chuqur uyqudalar deb o'ylashi tabiiy kim bo'lishidan hozirgi martabasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar ularning hammasi o'tgan ketganning duoyi fotihasiga umidvor shularni o'ylab munavvar xonim uzundan uzoq duo o'qidi va asta ko'z yoshlarini artdi hamrohlariga qaradi ularning ham duo qilib bo'lishganini ko'rgach ketaylik endi degandek ishora qildi o'rinlaridan turishdi mustafo oldinda ikki ayol esa orqada yurib borishardi uyga yetguncha har biri qabristonda ko'rganlari haqida oxirat to'g'risida fikr yuritib borishdi shuning uchun ham bir biriga bir so'z ham deyishmadi qabristonga borib kelishlari uchun ko'p vaqt talab etilmadi atigi 45 daqiqa kelsalar abdulloh hali ham beshikda shiringina bo'lib uxlab yotgan ekan hayit kuni oila uchun haqiqiy bayramga aylandi aslida bu kun Munavvar xonim va aminaning o'rtasidagi samimiyatni oshirgani uchun ham xayrlidir mustafo hayit namozini o'qib jomidan qaytdi dasturxonga o'tirib alloh bergan ne'matlardan tanovul qildi so'ng rabbimga qullik vazifamni bajarishda bu taomlar quvvat bo'lsin deb duo qildi har doimgidek oila a'zolari bir birlarini muborak kun bilan tabriklashdilar shu kunga yetkazgani uchun allohga shukronalar aytishdi amina munavvarxonimning qo'lini samimiyat va ehtirom bilan o'pdi ikki ayol bor vujudi bilan quchoqlashishdi buni tashqaridan ko'rganlar ularning aslida qaynona kelin ekanliklariga ishonmasdi uyga bir necha yaqin qarindoshlar tabriklagani kelishdi ular bilan ko'rishgach munavvar xonim mustafoga qarab gapirdi bolam sen yusuf afandinikiga borgin va unga mendan salom ayt qo'lini o'p albatta meni nomimdan ham bayram bilan tabriklab qo'y keyin aminaning ota onasinikiga borgan. ularni ham tabriklab kechqurun biz ham borishimizni ayt undan keyin bo'shsan xohlagan joyingga boraverasan ikki ayol va uyning quvonchi bo'lmish abdulloh uyda bayram kayfiyatida qolishdi asrdan keyin abdulloh uyqudan uyg'ondi shu payt eshik taqillab ali kirib keldi tong sahardan u yoshi ulug'larni ziyorat qildi duolarni oldi qarindoshlarga onasi va yangasining salomlarini yetkazdi jajji abdullohning sog'ligi haqida xabar berdi yaxshi kayfiyatda uyga kirib keldi va barchasini onasiga yetkazdi onajon rosa yurdim to'g'risi rosa charchadim dedi munavvar xonim bolasining boshini siladi ali uning qulidan ushlab o'pdi amina ularga mehr bilan qaradi va nogahon nazari ning bo'ynidagi kuyishdan qolgan izlarga tushdi yana o'sha istirobli xotira yangilandi yangisiga nisbatan yomonlik his qilmasin deb butun aybni o'z bo'yniga olgan buni bugungacha biror kishiga sezdirmagan fazilat egasi bo'lgan onaning o'sha vaqtdagi harakatlari bir lahza ko'z o'ngida jonlandi Ali ning o'sha vaqtda qiynalgani bir hafta yotib qolgani kuyish azobidan ingrashlari ko'z oldiga keldi eshik taqillayapti onajon deb ali eshikka yugurdi eshikdan mustafo kirib keldi ki onajon aytgan joylaringizga bordim hammalariga salomingizni yetkazdim ular ham salom aytishdi qaynona qaynotamnikiga ham kirdim kechki ovqatga kuthyotganini aytib yuborishdi nima deysiz onajon munavvar xonim tabassum bilan o'g'liga javob berdi nima ham derdim o'g'lim yaxshi o'zlari taklif qilishayotgan ekan albatta borishimiz zarur amina abdullohni kiyintir yo'lga chiqamiz ularni ham kuttirib qo'yish yaxshi emas oradan 15 daqiqa o'tgach quyosh bota boshladi abdulloh og'zida so'rg'ich buvisining quchog'ida onasining hamrohligida bobosi va ikkinchi buvisining qo'lini o'pish uchun yo'lga chiqdi 1969 yil 28 avgust churum shahri juma kuni qadrli muxlislar asarimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi bizlar bilan birga bo'lganingiz uchun sizlarga tashakkur aytaman hurmat bilan Omar halil Assalomu alaykum ورحمه الله وبركاته